Hey, bunu sımar. Bunusu hata. Ha, bu başka yap. Dünya katta futbol maydoni o'xshaydi. O'zida bor majdodlarni o'z o'yinida o'ynatib tomosha qiladi. Ba'zan o'zingizni hech o'ylamagan joydan topasiz. Masalan, do'kondagi peshtaxtada tura-tura birdaniga uzun sayohatga chiqishingiz mumkin. Ishonmaysizmi? Men ham ishonmasdim. Ammo qarmoqchiman. Ha? Ha. Nuqul kompyuter o'ynaganini o'ylagan. Bunda bir jismoniy mashq bilan shug'ullanmaydi. Shuning uchun bir ajoyib to'p olib beraymi deganimda. Juda yaxshi o'ylabsiz. Xo'sh ukam, qaysi birini olib beray? Basketbol o'ynaydiganimi, voleybol o'ynaydiganimi? Qani o'zing tanlab ol. Qizili, oqi, har xil ranglardan bor. Xo'sh tanla, qaysi birini olib beray? Meni bilmaysanmi? Meni olib bering. Mana men. Men bu yerdaman. Oqlari, qizillari. Menga qaray qolib. Hoy bola. Hoy bola ekan. Zo'r to'plar ekanmi? Men pastaman, pasta. Pastga qara. Qara. Qaytib ketma. Qaytyapsan, o'y galvars. Men bu yoqdaman. Ana bu qorasini olib bering. Olib bering. Mana unimi? Juda zo'r koptok tanlading. Mana. Rahmat. Qalay, yoqdimi? Ha, yoqdi. Yana bo'lmadi. Zo'r bo'ldi ekan. Nega xafa bo'lyapsan deysizmi? Yasha. Siz ham damingizni chiqarib, 8 oy peshtaxtaga tashlab qo'ysa, buning alamini bilardingiz. Meni siz ham ko'rmayapsizmi? Yaxshilab qarang. Shaxmat donachalarining tagida, paypoqlar yonida. Ha, ha. O'tib ketmang. To'xtang. Salom. Ha, to'g'ri topdingiz. O'sha alamli sariq to'p men bo'laman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Barakalla o'g'lim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke ukam, senga ham to'p kerakmi? Ha. Qanaqasidan tanlamoqsan? Bu o'ynaydiganidan. Ha, barakalla. Mana shundaydilarni qana futbol o'ynaydigan to'p mana men bo'laman. Olaganingni o'zing tanlaysan. Mana men. Meni tanla. U tepadigilari qimmat emasmi? Qancha puling bor o'zi? Nega tepaga qaraysan? Mana men bu yoqdaman. Menga qarasang-chi, qimmatroq-u. Seni o'zim chempion qilaman. Ole, ole. Arzon to'p emas. Faqat ozgina turib qolgan. Shuning uchun senga arzon berganim bo'lsin. Qaysi birini? Unda u yo'q, nahotki. Meni ko'rsatdimi? Shunisinimi? Yo'q, uni emas. Meni ko'rsatdi. Voy, shermat. Ko'rmasan, meni ko'rsatdi deyapman. Mana u sarig'ini. Shuni yonidagisini olib bering. Qaysi? Sarig'inimi? Ana, aytdim-ku, meni tanladi. Yashavar o'g'il bola. Xohlagancha tepsang ham roziman.
Sarıq top men bo'laman. Xudoga shukr. Endi men ham bolalar bilan yayraydigan bo'ldim. Eh, oyoqlaring tagida o'zim yumalay, Akmal. Hay. Nima qilmoqsan? Ha, mayli, biroz shirsang bo'ldi. Qitig'im keladi. Qanday yaxshi. Hey, hey, hey. İş ketdim. Hozir portlayman. Zo'r bo'ldi. Voy. To'pni qayerdan olding? O'g'irladingmi? O'g'irlaganim yo'q, sotib oldim. Bu yoqqa berchi. Qaysi pulingga sotib olding? Maktabga bergan pullaringizdan sotib oldim. Aldama, to'g'risini ayt. Uf, oyi oldiniga kaptar qiynadi. Endi siz qiynamoqchimisiz? Kaptar? Nega qiynaydi kaptar? Oho, oshirib yubormadingizmi? Akmal. Ma, puling kambadi, gamburger olmading? Yo'g'i, men to'p olish uchun pul yig'moqchiman. Kecha do'konda ko'rdim. 80 mingga juda ham yaxshi to'p bor ekan. 80 ming? Ehe, bu pulni qachon yig'ib olasan? Bilmadim. Dadam bergan puldan 2 ming so'mdan orttirib 40 kunda yig'ib olaman. 2 oy deyaver, ishlatib qo'ymaysanmi? Ko'zimning oldida tursa ishlatib qo'yishim mumkin. Buning ustiga ukalarim ham bor-ku, olib qo'yishim mumkin. Qayerga turib bekitib yig'ishim kerak? Qayerga yashirib yig'asan? Bilmadim. Men bilaman, bilaman. Kinoda ko'rdim. Tovuq ketagiga yashir. Hech kim topa olmaydi. Har kuni bir marta tuxum olishga kirganingda pul pulingni berkitib qo'yasan, keyin kirmaysan. To'g'ri. Uyimizda tovuq yo'q, lekin kaptar bor. Akmal! Oy Akmal, nima qilyapsan? Oyi? Qushlarga don beryatuvdim. Bor, kiyimingni almashtirib chiq. Hozir. Bugun pulim 80 ming bo'lardi-ku. Endi qancha kun polashim kerak? Ek kaptar miya. Uf. Keyingi safar nima kerak bo'lsa bizga aytgin. O'zimiz olib beramiz, tushundingmi? Hozir ichkariga kirib kiyimingni almashtir. To'pni keyin o'ynaysan. Xo'p, oyi. Bo'pti, bola. Shunda ustiga ismimni yozib qo'ysam maylimi? Xo'p. Sekirak, qashim kelyapti.
Uyda kim var? Bu kim oldu? Dede. Dedemiz bu sekere ya. Assalamualaikum. Dedeciğim, karen, kaptı gün zor mu? Yes, zor ku. Kaleyi sağda oğlum, yakışır mısın? Hanım, bana bunu işletçi. Hoş. Dedeciğim, iltimas, sen sekere at tepine. Kana bir mesleği getirip görünce. Tağan. Ha mesleği digen yine mi özümüz ki okşaya aldı adam da oğlum? Vay. Bana. Sekere at. Vay dede. Dede. Atını üç gül etkenler seni mi? Dedemiz dublis ki o. Kaç üç gitti. Balacan ehtiyat boli. Ha balacanım ha. Osman'dan tuş, Osman'dan ha. Yok. Nahat ki. Endi yine şirin hayatım boşlanken de. Kıldırekler tekide nabut bulsam ha. Ah. Ah. Elveda. Beşara yuri. Buldum. Nima? Nima bo'ldi? O'lmadimmi? He, o'lmadim. He, rahmat. Ashlay ko'rgim kelyapti. Hakalakam o'ynasam, ya, tikalakam o'ynasam. Hakalakam o'ynasam. Oh, Birlik ko'chasi 118-chi. Ha, barakata bing dadasi. Yaxshi keldingizmi? Voy, ko'rpalarim kelibdi. Ana, Saruxon. Oling ko'rpalaringizni. Rahmat, dadajonisi, rahmat. Voy. Top aldınız mı? Ha? Top aldınız mı dadası? Kanaka top. Mana mamnaka. Mana. Ya? Voy. Kana? Kana? Otçu? Ana. Ana. Ya? O nasıl? Dünyanın işlerini kara. Voy. Tuzda topşırken beni terilerim. O'zimga to'p bo'lib qaytib kelyapti. Qaytar dunyo degani shuda. Bir yilda ham qaytadi. Hoy qo'chqorali. Hoy, o'g'ilchani aytvor onasi. Hozir. Kap-katta odammi? Uyalmay, yomon gapirishini qaray. Olib keldim. O'zim tushdim osmonga. Bechora Akmal, meni olguncha qancha qiyinchilik ko'rgandi ya. Senga to'p olib keldim. To'pni nima qilaman dada? Buni o'rniga xurmo pirmomi, to'rt bortni olib kelsangiz bo'lmasmidi? Obbo! Yana yegulikdan gapirasan ha? Ey, bordoqiga boqilayotgan anavi qo'chqorda yaltirab ketganingni qara. A undan ko'ra, to'p deb tursang, ozroq pishib turarmiding ha? Voy loy rosa pishiq dadasi. Shunchalik pishiqki, haligi boks uradigan qopni o'rniga turib Maşnakasıge uçsa mık etmeyi duradı. Uzizge yok şey dede dası. Hey, sen çi? Gapkarlaşkın çi? Haa, kurbayını doğru taşı. Ya yerge tekizem sanki ha? Kanı tekkanı yok ku. Haa, kopmuş. Sen yok şey. Hamsemiz bu meganıge şükür. Her kolda kayna geçlerim de. Kanı oğlum. Koşaga çıkıp bir top tepkeli sanma ha? Hey. Top tepaman desam, bolalar borna roqda pishilla deb o'yinga qo'shishmaydi. Shunga top menga yoqmaydi. Undan ko'ra menga velosiped olib bersangiz-chi, motorligidan. Motor? Oy, motorli velosiped deysanmi? Ha, bo'ldi. Endi sendan qasob chiqmaydi. Mexanik bo'lasan shekilli-a? Motorli velosiped haydasam, mexanik bo'lamanmi? Top tepsam, qassob bo'lishimni siz qayerdan bilasiz? Futbolchi bo'lib ketsam-chi? Mexanik. Bu oxirgacha mexanik, o'g'lim. Mana, futbolchilar. 30 ga bormay tamom bo'lishadi. Ha, 30 yoshida ishsiz qolganingdan keyin qassoblik qilmaqa qilasan, bolam? Ha? Ey, bo'l. Ma, topni olasanmi? Yo'q, olmayman dada. Bu top menga yoqmadi. Bore. Bilganingni qil. Ya onangga o'xshamay bore. Kaptok 5 kiloga ozdiradi. Gamburger va hotdog 5 kilo necha 100 grammgadir semirtiradi. Chanqog'inga ishon. Bilgan shakaringni ye. Farhod aka, yana bitta. Gamburger qo'shib yorsangiz bo'lmasmidi? Bo'ldi-da, ochofat. Birlagan osh. Ketidan shuncha narsa yorilib ketmagin tag'in.
Farhon? Farhon, bu yoqqa kel. Farhon, hozir bola. Bu yoqqa kel. Qalaysan, o'rtoq? Yangi to'pdi. Ye, qalaysan? Qalaysizlar, bolalar? Qalaysan? Yangi to'p olibsanmi? Ha. Zo'rku. Farhon, hozir Dilshodning to'pida futbol o'ynayotdik. Mana qara, to'p yirtilib ketdi. To'pingni berib turasanmi? Ha, mayli. Unda stadionga kir, tezroq boshla qolaylik. Ketdik, ketdik, ketdik. Ketdik, Farhon. Dur, Farhon. Nahotki. Meni ham bollar o'ynaydigan kun kelgan bo'lsa, hayajonlanib ketyapman. Qani bo'lmasam, bir ko'raylik-chi. Seni o'zim bilan olib ketardim-u, oyim urishadilar-da. Maktabdan kelay, sen bilan keyin mazza qilib o'ynayman. Bugun qo'shni mahallalar bilan revansh o'yin bor. Band bermaysan, ha? Bilaman, bermaysan. Mayli, men ketdim. Xayr. Xayr, do'stim. Tezroq qayt. Oyijon, men maktabga ketdim. Mayli, yaxshi borib kel. Sho'xlik qilma. Xo'p. Do'sting yoningda bo'lmasa, juda zerikarli bo'lar ekan. Farhod endi qachon maktabdan qaytadi-yu? Qiziq. Hozir Akmal nima qilayotgan ekan? Yana qancha uxlashim mumkin? Ammo kechki payt yeydigan tepkilardan oldin bu dam yaxshi bo'lyapti-da. Oyoqlaring tagida o'zim yumalay futbolchi bolalar. Juda chiroyli to'p ekan. Akam kelguncha o'ynab kelay seni. Nima? Zor bo'ldi. Shuni yetmay turuvdi. Nigora, qayoqqa ketyapsan? Biroz o'ynay. Voy, akaning to'piga nimaga tegding? Teshilib qolsa xafa bo'ladi-ku qizim.
Kattık topeken, teşirmeydi. Kança pul göğen bunu, bir. Birin, birin, biraz oynayıp joyiga koyaman. Dur, dur, hazır çıkamam. Teşilmeydimiş. Tepilletip yerge uruşunu kayın buna. Şuna kadar birer otkür narsaki teyit kesin var mı? Şuna kengi portlayı ben ki. Oy kız, beni joyimge tez alıp girip koy. Kız bola geçemeyim ben. Men oğul bollar topu bak, sen gel tepe nigara. Ayı keldim. Kiyimlerini almıştırıp daru çıkın. Çayı soğup kalmasın. Ayı! Ayı! Ha, Farhod nege bakır yapsın? Tupun kanı! Ha ha, umu, nigar oynayken ap çıkıp gitkendi. Ne mi? Yapsın mira, mira kariyer keyvan, mira buna kapan dos kumeyler. Farhat, beni kutkar, Farhat. Bolani o'zi shu. Bilgan o'yini o'rtaga tushar. O Farhod do'stim, singlingdan yashirib ketsang bo'lmasmidi? Men charchadim, o'ynamayman. Shunaqa qilgin qizaloq. O'zi endi boshladi. Yetarli charchab qolding. Men faqat uyapman. O'rtaga esa Fotima bilan sen tushyapsan. O'zing ko'rolmayapsan-da. Tishlar qo'shib ketasizlar-ku. Mayli, sen o'rtaga tush. Tushmayman. Tushaqol. Tushmayman. İltimas! Abukta kettik. Neye darı uğrasan? Koçuşa uğurmadım ku. Bari önemli ben. O zaman kıramaya kılapsan da. Acab obdu. O zaman oynaşını bilmeysen. Yine darı o kapı bulasan. Oynamasın oynama. Oynamasın oynama. Ramçı, acayip oldu. Şunaka mı hali? Mana senlerge. Nasıl olsun? Şuna kılıp koydun. Bu kızlar da beni kim kukaradı? Men oynamasam? Selam oynamasam. Nigora, indi akinden yapıştı diyen buldun. Ha doğru, yapıştasan. İndi kanaka kılıp olamaz. Bu kızlardan kurtuldum. Ho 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 ho. İndi nima qilamiz? Bitta tayoq topish kerak. Tayoq? Ana. Sakrab qo'y. Sakrab. Yaxshilab sakragan. Voy yetmayapti-ku. Yaxshilab sakrab qo'y. Yaxshilab. Sakra. Ana, qarasorim keldi mening. Do'stim, og'aynim, oshtam. Yana nimadir-da? Farhod keldi, yashasin. Aka, mana tayoq. Kerak emas. Meni narsalarimga tegma demaganmidim senga? Urushasizmi? Nima? O, uyga borib olaylik, keyin gaplashamiz.
Ayı, ben stadyonga ketdim. Bir köp bo'lgin. Hop. Vaqt yuraqqa, kech qolma. Hop. Safar, so'l ahmonlarni boshlab kelishibdi-yu. Nima qilamiz? Qiyin o'yin bo'ladi shekilli. Bularni o'zlari shunday bo'lsa. Nima qilardik? Tepkis qanday? O'ylang. Lekin biz kamchilikmiz-ku. Boqsher kelmadimi? Boqsher ekan. Boqsher! Shu yerdaman. Ye, boqsher? Qalaysan? Nima bo'ldi? Senga nima bo'ldi, boqsher? Darvozaga turdim. Qachon? Kecha. Kecha o'yin bo'ldimi o'zi? Ha, uyga kechikmay. Shunaqangi zo'r o'yin bo'ldiki. Yaxshi. Deb olmading. Nimaga ketibsan? Qantasi. Qarallaring. Ha, bu yoqqa, bu yoqqa. Ha. Kecha. Menga bir. Ey yashaylar, qoyil, qoyil. Menga boshurchi. Hop, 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 hop. Dada, qo'lingizdagi nima? Bu qiyma. Men uyga olib kirib qo'y. Ey, shu yerda turib tursan. Ey, shoshmanglar, bu yoqqa kelinglar. Kel, hammang zo'r gap bor sizlarga. Oyimni joylashtirib keldingizmi, dada? Ha, joylashtirib keldim. Endi onanglar bizdan 12 kun. Biz esa onanglarning jag'idan 12 kunga qutuldik. Singil nima bo'ldi? Sen go'shtni ichkariga olib kirasanmi? A? Oyim bo'lmasalar bitta men dam olmayman. Menga qara o'g'lim, xafa bo'lmagin. Sen ham katta bo'lgandan keyin bularni aytganini qilmaysan. Endi gap bunday. Sen go'shtni ichkariga olib kirib qo'y. Sizlar o'ynab turinglar, men Hasan amakingni oldiga borib kelmasam bo'lmaydi. Bo'ptimi? Xo'p, tezda qaytaman. To'polon qilmalaring. Bo'ldi. Dada. Voy, nima dada? Yanami? Oyinga telefon qilib qo'yma yana. Bechora Hasan amakingning mazasi yo'qmish. Ko'raman u qaytaman. Bo'pti bolalar. Dada. Ikkita muzqaymoq qo'shimcha. Ey, hammanga ikkitadan olib beraman. Qaramaysizmi? Ha, mayli. Ketdik. Azimsher o'sha. Voy. Ketdik, bog'da o'ynaymiz. Ketdik. Ha, menga ham o'sha, menga. Men o'shalarni koptona. Ber. Ha, yaxshi. Men o'sha deyman senga, qara. Yaxshi, yaxshi. Boshlan deb. Ha? Zo'r bo'lsin, barakalla. Qo'shdiyam qo'ydi. Senga. Chap. Qo'shni olib kirib qo'ydi deb dadam kimga aytgandi? Boqsher akamga aytgandi. Tutib oling aka, ushlang. Chim tur. Shuni ham tutolmadingmi? Go'sh yo'q-ku? Voy ahmoq. Dadamni eshitadiganingni eshitasan endi, boqsher. Ey, ishing bo'lmasin. Voy! Ay! Bilib oldinglarmi? Ana shunaqa. Bo'ldi. Bugun o'ynay olasanmi o'zi? O'ynayman. Yaxshi, unda Voqsher darvozadasan. Murod hujumda. Solih yarim himoyadamiz. Ye. Menchi? Yana himoyadamanmi? Zig'ir tekkini Murodni hujumga qo'yib, meni himoyaga qo'yasanmi? Axir yoshga qarab qo'y. Men 9 sinf bo'lsam, u 4 sinf bo'lsa, Ha, yoshga qarab qo'ydim-ku. Uning ustiga shunaqa bo'ying bilan sen turmasang, men turaymi himoyada? Anavi darozlar yetib ketishsinmi? Mayli.
Ey, kum gaplash ila yu, o'ynaymizami yo'qmi, ha? Boshlaymiz. Ha. 5 kere 5. Murod, yaqki. Ha. 5 kere 5 bo'lyapti. Qilmaysanmi? 5 kere 5. 25. Murod, yaqki, bu tomondamiz. Ana. Katta o'yin boshlandi. Menga omad tilamaysizmi? Hada, tilangda. Agar birinchi o'yinda biznikilar yutsa, meni omadli to'p deb qurbatim oshirishadi. Oyoqlaring tagida o'zim yumalay futbolchilar. Farhod, hozir mening eng yaqin do'stim. Nima deysiz? U bilan biz har kuni birgamiz. Ba'zida do'stim Akmalni ham eslab turaman. Ular Farhod bilan do'st bo'lsa, qanday yaxshi bo'lardi ya. Qoyil! Hey! Qoyil! Kiribman. Yes. Alo, oğlum, Olimpiya zaxiralar maktabiga kiribman. Ha, rost. O'qishga kirdim deysanmi, do'stim? Men bilan ketyapman. Namuncha so'ng. Mayli, ko'rishamiz. Endi u maktabni chempion qilar ekanmizda. Ha, o'qishga kirdim. Mana ko'rasan, men O'zbekiston futbolini dunyoga olib chiqaman. Chempion bo'laman. Bunda seni ham hissang bor. O'zimni sariq to'pim. Rahmat do'stim. Rahmat. Meni qadrlaganing uchun. Men seni o'zim bilan olib ketishni juda ham istardim u. U yerda o'zining to'plari juda ham ko'p. Nima? O'shalar bilan o'ynaymiz. Nima? O'shancha seni olib ketaman. Nega? Lekin seni olib ketaman. Oshna. Nigora ololmaydi joyga. Oyoqlaring tagida o'zim yumalay do'stim. Qayoqqa bek? Meni tashlab ketma. Yo'q, yo'q. Meni olib ket. O'zing bilan birga olib ket, iltimos. Shkaflarda bu yoqqa emas. Ha, topdim. Bu yoqqa bekitaman. Hech kim ola olmaydi. Nima qilasan, Farhod? Farhod, nima qilyapsan? Yaxshi, meni o'zing bilan olib ket. Farhod, senga aytayapman. Voy, voy,
Nima bu? Hoy. İltimos qilaman bu yerga qo'yma meni. Yopma, yopma. Hoy, namuncha qorong'u bu yer. Yo'q, Farhod. Do'stmisan o'zi sen, do'stmisan. Bu yerda tor ekan. Chiqar meni bu yerdan, deyapman, Farhod. Nafasim qisilib ketyapti. Farhod, nima bo'ldi? Farhod. Farhod, shu yerdamisan? Seni eshitmayapman, Farhod. Yo'q. Meni ham eshitmayapti. Ketdi. Ha, ketdi. Eh, do'stim, do'stim. Seni kech topib erta yo'qotdim. Menga bu yer yoqmayapti. Do'kon. Do'kon peshtaxtasi ham bu yerdan yaxshi edi. Hamayda. Do'stga zor bo'lgan kunim, do'st meni zor ayladi. Dost degani ko'p emas menda, zor aylab xor ayladi. İki kun o'tdi, zeriktim. Farhodni men sog'indim. Dostim ko'rgali keldi. Sariq toping yig'ladi. Kimdir keldimi? Ha, ha, keldi. Keldi. Farhod keldi. Yashasin. Shu yerdaman dostim. Men sen qo'yib ketgan joydaman. Yaxshi bo'ldi. Meni sog'inganing aniq. Ha, yashasin. Qayerga qo'ygani esdan chiqibdi shekilli. O'zing topib ol. Aytmayman. Layla keldi, tuxum qo'ydi. Soni nechta? Ayting tezda. Jim, jim. Qidiryapti kim? Topolmaydi. Kel, kel. Yanvar, fevral, mart, aprel, mayda. Ayting do'stlar kaptok qayda? Tushunmadim. Yana senmisan, shayton qiz? Men qizlar bilan do'st bo'lmayman deganman. Farhod meni sendan yashirib ketganda. Senga aytaman. Topib oldim. Endi menda ham top bor. Ana, yana o'rtaga tushar. Boshqasini bilmaydi bu qizlar. Shunaqa yoqmayapti bu yana. Voy, sal qolishga sal qoldi. Bu uchun top ham topildi. Mazza qilib o'ynaydigan bo'ldi-da endi. Ha. Bu mening topim. Bermayman. Bering. Topni men oldim. Bering deyapman sizga. Oyimga aytib beraman. Sen meni o'yinla qo'rqitib qo'yibsanmi? Ketdik bolalar. Bering. Qoch, qoch. Ber dedim senga. Voy, Nigora. Rustam nima qilding? Farhodni singlisi-ku. Kim u Farhod? Men tanimayman. Anari ko'chada turadi. Sen yangi kelganing uchun bilmaysan. Maktab internatda o'qiydi. Maktab internatida o'qisa, men nima? Ketdik, ketdik. Nimalarni bilaman? Ular yangi kelgan. Hoy, qayerga? Yolg'onchi, qo'pol bo'la ekansan. Seni tashlab ketdim. Ana bu yerda. Yur, oyisiga aytib beramiz. To'g'ri. Ana, yo'mi dadasiga ham aytib berish kerak. To'g'ri. Anu qiz oysi bilan dadasini boshlab kelyaptimi? Qara, qara kelayotgan sening dading emasmi, Rustam? Dadam, nima qildik? Ko'milma, to'pni yo'qotdim. Hoyga nimaga beryapsan? Men to'pni olmadim, ku. Mana yo'qoting. Iskandar, bu yoqqa qaravor. Ha, yugur. Bul, bul!
Nima deysan? Mana bu to'g'ri senda tursa? Nimaga? Ana u yangi kelgan bolaning dadasini jahli yomon ekan. To'pni yorishga kelyapti. Iltimos o'rtoq. Ha mayli, o. Keyinroq olaman. U bor, bu yerdan ket, yugur. Tam. Nima qilib yuribsan? Nima qilibman dada? Nima qilibman? Qizim, shu to'pmidi? Yo'q, meniki yangi edi. Ustam, qani bu qizning to'pi? Yo'q, yaganim yo'q. Buzamadi, to'g'rimi bola? Ha, to'g'ri. Aldayapti, u aldi. Kim meni itarib yubor? Ha, aldayapti. Qani to'ping? O'zing yo'qotib mendan ko'ryapsanmi? Aldama, rostini ayt. Qani to'p? Bilmayman. Bolajon, meni qizim yolg'on gapirmaydi. Qolgan bolalarni ko'rsatmay, seni ko'rsatyapti. To'p qani? Qani? Bilmayman. Qizim, shu oldimi? Shu oldi akamning to'pini. Oyimga aytib beraman desam, bor-bor aytaver dedi. Ha, hali shunaqa bo'lib qoldingmi? Shunaqa dedimmi? Ha, shunaqa dedi. Sen kattalarni hurmat qilmaydigan bo'lib qoldingmi? Seni shunaqa bezori qilib tarbiyalayapmanmi hali? Men omadim deyapman-ku dedi. Qani unda to'pi? Qo'ying Ikrom aka. Bolani urishib tarbiyalab bo'lmaydi. Bitta to'p ekan, to'plar. Bunaqalarni tepib tarbiyalash kerak. Urush ham gapmi? Qani to'p, qani? Yo'q. Hali ko'pda to'p ekan. Mana shu to'pdan boshlanadi hammasi. Gapir, senlar, qani? Biz bilmaymiz. Biz olmadik. Ha, do'stlaringni yonidan olyapsizlarmi? Ha, hali shunaqami? Unda bu qizga to'pni men olib beraman. Faqat har kuni senga tushlik uchun beradigan pul hisobida. Sen esa o'sha pulni olmaslik bilan jazolanasan. Tushunarlimi? Undan keyin. Bundan buyon na telefon o'ynash, na kompyuter o'yinlarini o'ynashga ruxsat bor. Endi faqat uydan maktabga, maktabdan uyga. Tushunarlimi? Tushunarli. Qizim, senga ertaga o'zim yangi to'p olib beraman, xo'pmi? Xo'p. Xafa bo'lmagin, xo'p? Xo'p. Tush oldimga. Bo'lcha qancha qol. Eh, bu bola ham to'p o'ynamas ekan. Yana zerikadigan bo'ldi. O'zi, shu PlayStation degan balo chiqdi-yu, biz to'plar chetda qolib ketdik. Faqat biz emas. Kitoblar bilan suhbatlashsam, ular ham shu kompyuterlardan dod deyishyapti. Hozirgi bolalar miyasini ishlatishni istamay, tayyorgina o'yinlarni o'ynashga berilib ketishyapti deyishdi. Bir burchakka tiqilib, diqqi nafas bo'lib, yana asabiylashib o'tirgandan ko'ra, mana meni bag'ringa bosib stadionga bor. Mazza qilib yugurasizlar. Meni ham tortishib yotgan choklarim biroz bo'shasharmidi. Akmal bilan Farhodni sog'indim. Voy. Hozir ular nima qilishayotgan ekan? Yugur. Balki meni eslashayotgandir. Men keldim. Uydamisan? Ha, uydaman oyi. Yana shu o'yinmi? Yeah. Joningga tegmadimi seni? Qani menga qarachi. Nima bo'ldi? Hozir oyi. Menga qara deyapman. Qani, ko'zingni ko'rsat. Oho, qizarib ketdi-yu. Bo'ldi. O'chir o'yiningni. Oyi! Nima oyi? O'chir deyapman. Ertaga ko'z doktoriga boramiz. Shu kompyuterni bekor olib berdik o'zi senga. Kompyuter emas, PlayStation 4. Undan keyin ko'zim bunga qizarmadi. Bo'yi bilmay barmog'im kirib ketgandi. Shunga qizargan. Qarang-a. Shu yolg'onlaringni-chi? Menga emas, o'rtoqlaringga gapirasan. Shu o'yinlaringni deb yaqinda ko'rib qolasan, o'g'lim. Bo'ldi, o'chir. O'chir. Oshxonaga kir. Uf. Uflama. To'ppa to'g'ri qildingiz, Oyisha. Bolangiz ko'r bo'lmasidan oldin buni oldini oling. Xo'sh, mendan zo'r maslahat chiqar ekanmi? Iskandar, eshikka qara. O'rtog'ing kepti. Nahotki. Meni o'ynagani olib ketyaptimi? Voy ay, oyoqlaring tagida o'zimni yumalay. Yumalay.
kurallay. Oye, ha? Men bolalar bilan futbol o'ynab kelsam maylimi? Ha. Futbol? Qayerda? Stadionda? Nahotki stadionda futbol o'ynasi, kompyuterda emas. Nima qilay? Kompyuterda o'ynashga bermayapsiz-ku. Bolalar chaqirishyapti. Mayli, boraqo. Faqat kech qolma. Rahmat, oyijon. Voy rahmat, Iskandarjonni oyijonisi. Stadionga marsh. Shu yosh bola bilan teng kelasanmi? Qo'ysang-chi o'rtoq, yosh bola-ku. To'pni bering. Ha, bering. Men. Oppa. Yana yangi sarvizda shekilli. Endi qayerga uchyapman? Ha. Hali ham tushmayapman. Ey! Voy. Uf, hamma yoq qorong'i-ku. Qayerga tushdim? Ana ular nima ekan-a? Odam yurmas joyga tushdim deyman. Eh, Nigora, Nigora. Jimgina qutichada yotgandim, nega menga tegasan? Endi Farhod kelsa, meni topa olmaydi. Eh, mayli, bugun charchadim. Tong otguncha biroz uxlab olay. Ya, allaqachon tong otib bo'pti-ku. Yana hech narsa ko'rinmayapti, lekin ovozlar eshitilyapti. Eshitilyapti-ku ya. Umuman shuni bo'lmayapti. Qayer bo'z, ha? Qayer bo'lishi mumkin. Qanaqasan o'zing, yaxshimisan? Ha, bog'chadaman. Ha. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Hozir o'g'limni bog'chaga olib kirib qo'y, keyin. Davron? Davronbek? To'g'ri yursen-chi? Shu urush kinolarini sen ko'rishing kerak emas-da. Yur. Davron, boqqa emas, xonaga kir. Ha, sen men topdim, endi menikisan. Voy, voy bola, nega meni ko'mib qo'yyapsan? Qorong'ilikdan qo'rqaman. Bolajonlar, bugun marhaboni tug'ilgan kuni ekan. Qani marhabo? Demak, hammamiz birgalikda marhaboni tabriklaymiz. Shu munosabat bilan marhabo uyidan bizlar uchun attaylabdan to'rt olib kelibdi. Qani bo'lmasa tabriklaymiz. 1 2 3 Tabriklaymiz. Bolalarni qanday qilib chiqib ketdigina, o'zlari o'tirib turishadi. Bo'ling, bo'ling. Xo'p, xo'p, hozir chiqaman. Voy. Madina. Seni bolalarga boshliq qilib tashlab ketyapman, xo'pmi bolam? Hammaga qarab turgan. Xo'p bo'ladi. Davron, to'poloq qilmagin, jazolayman bo'lmasam, xo'pmi? Men ketdim bolalar. Davron,
Topalon qilma. Nima qolsiz-chi? Hozir ketyapman. Boshlading. Yaxshiyam ki üstüm yopiq. Bo'lmasa bu quyosh terimni kuydirib yuborgan bo'larmidi. Voy. Kimsan? Voy. Kimsan? Ha, seni men topdim. Meniksan. Seniki? Voy bolaki, kimsan o'zi? Men aslida Akmalnikiman. Keyin Farhodniki bo'ldim. Voy, meni qayerga olib ketyapsan? Ha? Ayta qol bolaki. Voy, qayerga olib ketyapsan? Bu yerde de yapar ekan. Men buraqa tikar joydan o'yga tinyoq qirdiman. Etibor qo'yaman. Sen bu yerda nima qilyapsan? Joyinga bor darrov. Nima to'polon? Hamma yog'ni ot bozorga tashlabsizlar-ku, ha? To'rt qani? To'rt qani? Davron. Madina, to'rt qani? Davron boshladi. Davron? Davron, senga to'polon qilmagin demaganmidim? Tez yonimga kel. Nima taraq turib qildi? Nima taraqlab ketdi, Madina? Davron to'p olib keldi. Shuni o'ynashayotgandi, derazaga tegib ketdi. To'p? Axir Davron, senga necha marta aytish mumkin? Bog'chaga to'p olib kelish mumkin emas deb. Qani to'ping? Olib kelib ber menga. Bo'l. Olib kel. Shuncha o'yinchoq bor. Shularni o'ynasang bo'lmaydimi? Lekin to'p yo'da. To'p bor, Davron. Faqat to'pni ko'chaga chiqqanda o'ynash kerak. Hozir tezda to'pingni kiyimlaring turgan javonga qo'y, uyga ketayotganingni olib ketasan. Bora qol tez. Oy. Hamma yo'rasvo. Endi nima qildim? Ana, onaning ahvoli. Bu to'pni qayerda olding deb ham so'ramaydi. Hat telefonga kasal bo'lmay qolgan. Toba. Men senikiga boraman. O'sha xolingni ko'ramiz deb o'ylamiz, to'g'rimi? Bo'lsa? Ha? Yaxshi. To'xtab turgan hozir esimiz keldi menga. Oy, o'g'lim, tezroq o't. Oy. Sal qoldi-ya. Davronbek, bu nima? To'p. Kimniki? Meniki. Seniki? Qanday qilib? Qayerda olding? Topib oldim. Topib olding? Topib olgan narsa seniki bo'ladi deb kim aytdi, o'g'lim? Tashla. Nimaga?
Bu topun egesi var. Hazır kadarı görgendir. Yür, orkaya kaytamız. Hayırdan organ bolsa, o şehirde taşla koyamız. Yok, taşla. Men gibi? Yok. Orkaya kaytıp, hayırdan organ bolsa, o şehirde o barıp koyamız bolam. Gitti. Yür, yür, yür. Yok, yür. Yok. Yür bolam. Yür oğlum. Oğlum. Yok, bu top beni kime vermeyme. Ben seni orındırmadım ki, üstümde oturasam. Nam, hiç ağırsan. Ey, davran, davran. Dur önünden. Senge birovning narsasini olishga o'rgatmaganman ki, o'g'lim. O'zimni yaxshi o'g'lim, erkak o'g'lim. O'zingni uyda qancha to'plaring bor, buni nima qilasan? Bunaqaman. Men senga xuddi shunaqasini olib beraman, bo'ladimi? Erkak. Kerakmas, olib bermang. Bu to'pam kerak emas. Bormayman. Voy, nima qilib qo'yding? Ha, rahmat bolakay. Egasi qizib kelsa nima deymiz? Kerakmas. Voy, Davron. O'zim ham kim meni anhorga ulaqtirar ekan deb orzu qilardim. Ah, cho'milib olish biram maza ekan. Voy. Voy, suvda suzish maza degandim. Endi charchadim. Hamma yog'im shallaba bo'lib, yuvib ketdim. Nafatga cho'kib ketsam-a? Yo'q. Meni suvdan oladigan topilarmikan-a? Hoy, oyoqlaring ostida yumalay bolajonlar, meni qutqaringlar. Nima bo'ldi aka? Yana to'p olishga pul yig'yapsanmi? Ha, yig'yapman. Bu safar dadamga tepishga bermayman. Balki hali to'ping topilib qolar. Topilganda shu paytgacha ham topilardi-ku. Daryo, Toshkent, suvlar. Yo'q, nahotki. Nima bo'ldi? Rostdanmi? Nima? O'zlaring ishonmayapsizmi? Meni chaqirdimi? Kim? Sariq to'pim. Akmal do'stim. Akmal do'stim. Kel, qop to'g'im, kel. Ehtiyot bo'l, Akmal. Mana, meni to'pim. Bu to'p seniki ekanligini qayerdan bilasan? Mana, A deb yozib qo'yganman. Dadam kelganlariga oxirgacha yozishga ulgurmagandim. O'chibdimi? O'chib ketmabdi, qop to'g'jonim. Mening to'pim, to'pjonim. Yashavor, Akmal. Seni topganimdan biram quvonib ketyapman. Mana, bir haftadan buyon Akmal bilan birgamiz. Uning yonida bo'lish men uchun naqadar zavqli ekanini bilmaysiz. Kimdir seni yurak-yuragidan yaxshi ko'rishini, seni hech qachon hech narsaga alishmasligini doimo his qilib tursang, uning tepkisi ham muloyim tuyular ekan. Ha, oyoqlaring tagida o'zim yuvalay futbolchilar. Bu mening sargidoshlarim edi. Sizga ham meniki kabi yaqin do'stingiz bo'lishini tilayman. Chunki hayotda haqiqiy do'stning borligi juda ham muhim. Ana shunaqa.